Oho, meni chiroyliligini ko'rdinglarmi? Nima degan go'zal. Sizning bag'ingiz kelib ketyapti-da aqchan. Bu ishkir o'lka yoki chet el emas, do'stlar. O'lja Kunas noyisiniki Kansu yezisi. Narabqa intayin yaqin joy bu. Narabni hammamiz bilamiz demasakmi? Tanqi butun elga taralgan. Lekin nurg'un mehmonlarimiz sayohat mezgilining yuqur pallasida odamning ko'pligidan ozoda bir sayohat huzurini suramaydiganligini deyishdi. Undaqda biz sizlarga mushu Kansu yezisini tanishtirib o'taylik. Kansuning manzarasimi intayin chiroyli bo'lib, ekologiyasi tabiiy saqlangan, texi ichilmagan sayohat manzara rayonlarining birisi. Bu manzara rayonida bilet ilinmaydi. Bu ya'niki tavsiya o'rniga kelsak, agar siz Kucha Maytaq tosh yo'lidan kelib qolsangiz, Narabdan o'tgandan keyingi 20 kilometr G'ulji tarafdan kelib qolsangiz, Aral to'pidan o'tgandagi mush Aral to'pi bilan Narabning o'ttirlig'idagi bir yeza. Oldi bilan sizlar mushu yez bozorda bir so'liq bog'cha va mushu bog'chani tomosha qilib o'tgandan keyin Kansu jilg'isi deb bir yava. Mushu Kansu jilg'isiga kirsanglar bo'ladi. Bu yerning tog'liq manzarasi intayin go'zal. Sayohat turmi to'liq ichilgan. Shunga Kansu jilg'isining yo'lini ancha yaxshi deb ketgan olmaydi. Agar misha kirish to'g'ri kelsa, cho'qim yo'ya mashina haydab kirsanglar bo'ladi. Bo'lmasa faqat kichik mashinalarda sal qiynalib qolasizlar. Mana mushu sizlar ekran ko'rayotgan ko'rinishda dal Kansu jilg'isining manzarasi. Bu joyda dala sayohat faoliyat qilishga nihoyat mos keladi. Jilg'ining ichiga kirgandan keyin telefon ishlamaydi, signal yo'qolib ketadi. Bu joydami yerlik sayohat o'rinlari bor. Masalan, kigiz uylik degandek. Shunga yang'azroq maqbul elib olishinglarni tavsiya qilamiz. Yoki bo'lmasa o'zinglar yemekliklarni tayyorlab, o'z chidiringlarni tikib, erkin sayohat faoliyat qilsanglar bo'ladi. Balkim keyingi vaqtlarda bu joylarni haq oladigan qilinib, tabiiy manzarasi va huzurimi hozirgi tabiiy holatiga ancha o'xshab ketmasligi mumkin. Shunga fursatni ching tutib, bu joyni bir sayohat qilib olishga arziydi. Undaqda do'stlar, mushu filmni cho'qim saqlab oling. Topolmasangiz biz bilan aloqalashsangiz bo'ladi yoki bevos Kansu deb davxon urib borsangiz bo'ladi. Agar bizni qo'shib olsangiz, siz texib bilmaydigan va keng turda ichilmagan tabiiy sayohat manzaralarini har kuni sizlarga hambahrlab turamiz. Qani do'stlar, unda bo'lsa bu joyni yoqtirgan bo'lsanglar, yurakdan birni berib o'tib taqib qo'ysanglar, boshqa sayohat qilmar do'stlarmi, tang baharlangan bo'lsa, sizlar uchun so'zliga ajrimizdan mamnun bo'lgan bo'ladi.